shayx siz bir xotindan ko'proq uylanishni işte, maslahat berasizmi ma? ko'p xotinlik sunnatmi yoki u tark qilingan sunnatmi yo'q ko'p xotinlik sunnat emas shuningdek u bidat ham emas ko'p xotinlik sunnat ham bidat ham emas ilm esa alloh ta oladi ba'zi ahliy ilmlar asl bu ko'p xotinlikda deyishgan bo'lsada de, alloh taoloning o'zingizga yoqgan ayollardan ikkitami uchtami to'rttami nikohlab oling oyatiga asoslanib ba'zi ahli ilmlar esa yo'q asl bu bitta undan ko'pi esa shunchaki joiz deyishgan bu masalada uchinchi gap yo'q ya'ni ko'p xotinlik mumkin emas degan ko'p xotinlilik sunnat degan ichimizda birorta odam bo'lsa tursin hozir menga bitta dalilni aytib bersin qani islom shariatini qayerida payg'ambarimiz alayhlo vassallam zaif bo'lsa ham hadis sharflarida ko'p xotinlilik sunnatdur agar kim shu sunnatimni yuz o'girsa mendan emasdur degan so'zlari bormikan biror joyda bunaqa gaplar yo'q ko'p xotinlik islomning asosi emas ko'p xotinlik islomning farzi vojibi sunnati mustahabi ham emas balki ruxsati ruxsatideyapti alloh taolo agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsalaringiz bittasi yaxshi deyapti olloh bittasi yaxshi deyapti adolat qilishlik shart bo'lgan holda ruxsat beryapti ko'p xotillilik ruxsat sunnat emas sunnat deb og'zini ko'pirtirayotganlar bitta dalil de keltirib beringlarchi qani